Assalomu alaykum barcha talabalarga. Yildan boshlab Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan talabalarga shartnoma asosida ko'rsatiladigan xizmatlar hisobini yuritish axborot tizimi yo'lga qo'yildi. Ya'ni to'lov shartnomasida o'qilgan barcha talabalar endi shartnomalarni onlayn yuklab olish imkoniyati yo'lga qo'yildi. Bu juda ham osonlashtirildi, yengillashtirildi, ancha ovoragarchiliklarni oldi olindi. Tizimdan foydalanish juda oson. Ixtiyoriy internet brauzeriga quyidagi manzilni yozamiz: kontrakt.edu.uz hamda qidiruv tugmasini bosamiz. Bizga shu oynani shakllantirib beradi. Bu oyna asosiy oyna. Kirish va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Bizga o'ng tomonda telefon raqamimizni yozish uchun mana joy hosil bo'ldi. Endi telefon raqamimizni yozamiz. E'tibor berasizlar, o'sha telefon raqamga shu talaba biriktiriladi. O'shaning uchun iloji bo'lsa o'zimizni davom ettiradigan telefon raqamiga yozishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Telefon raqamimizni yozamiz va kirish va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Bizga shaxsimizni tasdiqlaydigan ma'lumotlarni kiritish so'raladi. Pasport seriyali raqam, ketma-ketlikda harf va raqamlar hamda jismoniy shaxsni identifikatsion raqami to'liq kiritiladi, 14 tallik raqam. Endi yangi parolni yaratamiz. Parol murakkab bo'lishi shart emas. Masalan, 11-22 deb parol qo'ydim. Pas kelsa o'sha parolni tasdiqlaymiz. Ya'ni yana 11-22 deb qo'yamiz. SMS kodini olish tugmasini bosamiz. Bizga telefonimizga SMS xabar keladi. SMS xabarni olamiz. Unda berilgan raqamni, kirish kalit so'zini, raqamini bo'yicha kiritamiz. Hamda ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Biz ro'yxatdan o'tgandan so'ng tizimga kiramiz. Tizimda ikkita bo'lim bor. Shu ikki bo'limdan foydalanamiz. Avvaliga birinchi mening ma'lumotlarim bo'limiga kiramiz va biz haqimizda yozilgan barcha ma'lumotlarni tekshirib olamiz. Ma'lumotlarimizni ko'rgach, o'qiga qaytish tugmasini bosamiz va mening arizalarim bo'limiga kiramiz. Kirganimizda hech narsa bo'lmaydi. Yaratish tugmasi hosil bo'ladi. Yaratish tugmasini bosamiz. Zamoni biz kirgan universitetlarimiz ro'yxati hosil bo'ladi. Ustuvorlik bo'yicha birinchi kirgan universitetimiz ariza yuborish uchun tugmasi shakllangan bo'ladi. Ariza yuboramiz. Ariza bandlarini to'ldiramiz. Turini tanlaymiz, shartnoma turini. Ikki tomonlama bo'lsa ikki tomonlama, uch tomonlama bo'lsa uch tomonlamani tanlaymiz. Tak stipendiyasiz, bu sirtqi ta'lim bo'lganligi uchun stipendiya berilmagan. Kunduzgi ta'limda stipendiya beriladi. Uni stipendiyali, stipendiyasiz qilib tanlash mumkin bo'ladi. Kontrakt summasi, bir yillik kontrakt summasi hamda mana yuborish tugmasini bosamiz. Arizamiz yuboriladi, mana sizning shu raqamli arizangiz Toshkent kinotexnologiya instituti yangi yer filialiga ko'rib chiqish uchun yuborildi. Arizani ko'rib chiqish tartibi quyidagicha: ariza dastlab qabul komissiyasi raisiga yuboriladi. Qabul komissiyasi raisi uni ko'rib chiqib, buxgalteriyaga yo'naltiradi. Buxgalteriya esa kontrakt summalarini barchasini tasdiqlab, institut rektoriga yoki filial direktoriga yuboradi. Institut direktori yoki filial direktori ko'rib chiqib, tasdiqlagandan so'ng sizga mana bu yerda yashil rangda yuklash tugmasi hosil bo'ladi. Hozirda yuklash tugmasini bosadigan bo'lsak, bizga arizamiz namunasini ko'rsatadi. Arizada berilgan ball, barchasi kiritilgan, hammasi kim tomonidan berilgan, hammasi kiritilgan, o'qib tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Arizamiz tasdiqlangandan so'ng bu yerda yashil tugmada shartnoma shakllanadi. O'sha yashil tugmani bosgan holda biz shartnomani yuklab olishimiz mumkin bo'ladi. Agar adashib jo'natilgan bo'lsa, buni bekor qilish mumkin. Bekor qilish tugmasini bosamiz. Haqiqatda bekor qilishni xohlaysizmi? Ha. Hamda mana bekor bo'ldi. Arizamiz qaytarildi. Arizamizni biz o'chirib tashlashimiz ham mumkin. O'chirib tashladik. Kerak bo'lsa yaratish tugmasini bosib, qaytadan kamchiliklarimiz tuzatgan holda qaytadan arizamizni yaratishimiz mumkin bo'ladi. Arizamiz holatidan xabar olib turish uchun tizimdan chiqib ketgan taqdirimizda ham
Biz şu manzilini terip, kırış tutmasını basalımız ve ruhattan ütken rakamımızını terip, böyle kırtken 11-22 parolumuzu terimiz ve avtorize sizden ütüş tutmasını basıp, arızamız halatını kurup çıkışımız mümkün böyle. Menin arızaların bölümünü yıkıramız ve arızamız halatını kurup çıkamız. Yaşım tutma hasıl bulur, şartlamanı benimle yüklep olup, faydalanışımız mümkün böyledir. Bu albette birinci kurslar için idi, yani dastlab okuşa kirganlar için. Tülü şartnaması asosida olital muassasasida okuyotgan yukarı bosqich talabalar için ham şartnamani yüklep oluş xuddi shu tarzda amalga oshiriladi. Ro'yxatdan o'tgandan so'ng ro'yxatdan o'tgan raqamingizni terib olasiz, kiritgan parolingizni terasiz va avtorizatsiyadan o'tish tugmasini bosasiz. Kirganingizda sizda ham xuddi shunaqa ikkita bo'lim hosil bo'ladi. Kirganimizda avval o'zimiz haqimizdagi ma'lumotlarni tekshirib olish tavsiya qilindi. Agar siz keyingi bosqichga o'tmagan bo'lsangiz, masalan, talabamiz 2-chi kursda, agar siz 3-chi kursga o'tmagan bo'lsangiz, unda dekanatga murojaat qilib, kursdan kursga o'tkazishini so'rashingiz mumkin bo'ladi yoki nega kursdan kursga qoldirganingizni aniqlashingiz mumkin bo'ladi. Agar dekanat sizni kursdan kursga o'tkazgan bo'lsa, sinxronizatsiya tugmasini bir marta bosasiz, hamda ikkalasi bog'liqlikda sizni bu yerda avtomatik ma'lumotlaringiz yangilanadi. Ortaga qaytamiz va mening arizalarim bo'limiga kiramiz. Bu yerda yaratish tugmasi bor, yaratish tugmasini bosamiz. Siz kursdan kursga o'tgan bo'lsangiz, yaratish tugmasini bosgan holda keyingi amallar ketma-ketligini bajarishingiz mumkin bo'ladi. Albatta bir tekshirib olishni maslahat beraman. Shartnoma turini tanlaymiz. Summasi tanlashimiz uchun stipendiyali, stipendiyasiz. Agar stipendiyalini tanlaydigan bo'lsak, shartnoma summasi yuqori bo'ladi. Agar stipendiyasiz tanlaydigan bo'lsak, stipendiyamiz shartnoma summasi bilan o'tib ketadi va shartnoma summasi kamaya 6412 so'm. Yuborish tugmasini bosamiz. Arizamiz yuboriladi. Sizning shu so'nggi arizangiz Toshkent kimyo-texnika instituti yangi filialiga ko'rib chiqish uchun yuborildi. Arizan kurup çıkış tartıbı ham özgürmeyden avval kabul komisyası reisi, sonra bugatiyeri, sonra filial direktörü tasdiklegenden sonra sizge yaşam tutma orkali yüklü oluş funksiyası hasıl bölüldü. Bu arada arizamız özün yüklü oluşumuz mümkün. Ham da nazat kılıp arizamız halatıdan keyinçelik ham haber oluşumuz mümkün. Albatta ve ruhatta otken rakamımız orkali kırıp kaytadan tekşirip görüşümüz mümkün bo'ladi. Hammaga rahmat.